Bundan buyog'iga havolar juda ham issiq, yuzimizni chuqur namlantirish eng kerakli bizga vazifa hisoblanadi yuz uchun. Va yuzingizda juda ham quruqlik sezayotgan bo'lsangiz, men sizga Faberlic kompaniyasining onlayn magazinidan Гиалуронка seriyasini tavsiya qilaman. Гиалуронка seriyasi judayam mahsulotga boy seriya hisoblanadi. Demak, bu seriyada tonik, гель для умывания si, bundan tashqari juda ham barakali bo'lgan мицеллярный вода sini ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari kunduzgi, kechki, ko'z atrofi kremlarini набор da ko'rishingiz mumkin va набор imiz ikkita mahsulotga kengaydi, hurmatli mijozlarimiz. Demak, bizda гель скатка si, ya'ni yuz uchun yengil pilingi набор imizga qo'shildi va bundan tashqari ko'z atrofi patchlarini siz набор da ko'rishingiz mumkin va 1,5% tarkibida гиалуронка bo'lgan gel konsentrati ham aynan mana shu mahsulotimiz tarkibida mavjud. Bu mahsulotlarni siz hozirgi katalogimizni super chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Buning uchun 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsAppdan bog'lansangiz, biz sizga batafsil ma'lumotlar yetkazamiz.